Xullas, o'rtoq, man bitta qizni yaxshi ko'rib qoldim. Xullas, unga uylanmoqchiman. O'shani iloji bo'lsa sinab ber. Mayli, sinab beraveramiz. Haligi joy yoqdimi? Mametingizga nima qildi? O'pkim kelar, shunaqangi shakar edi. Janze, janze, laringni jilosidan ko'nglim qolar soching tolasidan. E, baraka toping, baraka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Demak, yaxshi qiz ekan.